bu yıl 32-ci bor o'tkazilayotgan Vatan himoyachilari kunining navbatdagisi poytaxtimizning Yashnobod tumanida joylashgan Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlaridan birida bo'lib o'tdi. Harbiy qismimiz faol tashkil topgani bu 1956-yil 11-dekabrda tashkil topgan bo'lib, shu kunga qadar ko'p o'zining yuqori natijalari bilan o'sha O'zbekiston Respublikasiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. 2023-yilda harbiy xizmatchilarga harbiy qism va qo'mondonlik tomonidan bir qator imtiyozlar, imtiyozli uylar, harbiy xizmatchilarning farzandlari imtiyozli tarzda oliy ta'lim muassasalariga kirishlari uchun kvotalar taqdim qilindi. Bizning harbiy qismimizda ochiq eshiklar kuni bu har payshanba juma kunlari hammaga ma'lumki profilaktika va ma'naviy yuksalish kuni munosabati bilan ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda ochiq eshiklar kuni o'tkaziladi. Bunda maqsad nima? Yoshlarni o'sha o'quvchi yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, harbiy kasbga bo'lgan qiziqishlarini oshirish va vatanparvarlik tuyg'ularini yanada yuksaltirish maqsadida bu harbiy qismimizda muntazam ravishda ochiq eshiklar kuni o'tkazilib kelinmoqda. 50 nafardan ortiq talabalar uchun manzilda tashkil etilgan 3 soatlik ekskursiya ularning harbiy sohaga bo'lgan qiziqishlarini uyg'otish bilan birgalikda qurol aslahalar va mashinalar bilan yaqindan tanishish imkoniyatini yaratdi. Bugun harbiy batalyonga harbiy xizmatchilarni shart-sharoitlarni o'rganishga, qanaqa harbiy texnikaga egaligiga, qanaqa mashinalar borligini ko'rishga keldik. Bu yerda juda qiziqarli ekan. Mashinalarga minib ko'rdik, u yerda harbiy texnikalari bilan tanishib ularni qanaqa yig'ilishi, qanaqa qayerda ishlab chiqarilgan hammasi bilan tanishib chiqdik. Undan tashqari harbiylarimiz qanaqa ovqat yeyishi, nimalardan iborat, qanaqa bo'lish kerak, shular bilan tanishdik. Bizi sohamiz tekstil yo'nalishi bo'lgani uchun ular qanaqa forma kiyishi, qanaqa materialdan bo'lganini haqida ham qiziqib ko'rdik. Shu kuni mehmonlar uchun kinologiya mutaxassislari tomonidan turli chiqishlar namoyish etilib, maxsus kuchiklar yordamida jinoyatchilarni qo'lga olish usullari ko'rsatib berildi. Bir so'z bilan aytganda, yoshlar xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini ishonchli himoya qilayotgan kasb egalarining bir kunlik faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Bu kun Karimjon Ikromov, Go'zal Shodiyeva, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.